Taqozolar kelishni boshladi. Sizlarga отдельно ko'rsataman. Ko'pchilik buni ichini ko'rgisi keladi qozonimizni. Специальный перчатка kiyib oldim. Endi xo'jayiniga qozonlar nima deydi, mani qo'lim izsiz borsin dedimda. Shishaday chiroyli qozonlar bular. 316 медицинский сталь, qizlar. 316. Ko'rdingiz nomerni? 316 dunyo bo'yicha yo'q, analogi bo'lmagan qozonlar. Koreyani медицинский сталь qozoni, qizlar. Bu judayam sifatli, 5 qavatli, 3 qavatlisi bo'ladi va og'zi shishali bo'ladi нержавейка larni. Hozir sizlarga 9 litrligini ko'rsatyapman. 9,3. Shunaqa chiroyli, аккуратный, qizlar. Литровка lari yozib qo'yilgan. Atomini Medicook qozonlari, медицинский сталь. Logotiplarigacha urib qo'yilgan. Yuvish juda ham oson. Bemalol kapkir bilan ham ishlataverasizlar, hech qanaqa nimasi yo'q buni. Endi sizlarga 5 litrligini ko'rsataman. Manti qosqonlik 5,4. Mana qizlar. Juda ham idealniy qozonlar. Hammani uyda bo'lishi kerak. Ekologik toza ovqat pishiraman desangiz agar, обязательно shu qozonlardan bo'lishi kerak. Bu 5,4. Bu 9.